borligiga ishonib bo'lmaydigan odamlar eng uzun oyoqli past bo'yli va egiluvchi xo'sh ushbu sifatlarga ega insonlar oramizda topiladimi bugun sizga aql bovar qilmas hislatli insonlar haqida hikoya qilamiz inson tanasi nimalarga qodir ekanligini tasavvur ham qila olmaysiz bu g'aroyib odamlar sizni hayratga solishi turgan gap demak borligiga ishonib bo'lmaydigan odamlar haqida gaplashamiz bu afshen gaberzoda u dunyodagi eng kalta eng past bo'yli odam shu bilan birga yumor qilishda ham uning tengini topish qiyin yigirma yoshida eronlik bu o'spirin oltmish besh butun yuzda yigirma to'rt santimetr bo'yga ega edi vazni esa olti yarim kilogramni tashkil etgan va bu bilan u dunyo rekordini o'rnatgan afshen tug'ilganida og'irligi yetti yuz grammni tashkil etgan sog'ligini tiklash maqsadida ko'plab muolajalar olishiga to'g'ri kelgan bu esa uning maktabga borishiga imkon qoldirmagan shu sababli bolakay uyda ta'lim olishiga to'g'ri kelgan uning qiziqishlari ham oz emas masalan u futbolning ashaddiy muxlisi raqsga tushishni ham qoyillatadi uning mavjudligi haqida dunyo xabar topgach qiziqishlari <gazıqışlar> orasiga yana bir soha qo'shildi endi u internet tarmog'ida o'z sahifasini yuritmoqda uning aytishicha internetda o'tirib ishlash odamni toliqtiradi intervyulardan birida afshen o'zining ikkita orzusi haqida gapirgan edi birinchisi ota onasiga yordam berish bo'lsa ikkinchisi esa mashina boshqarish uning orzulari amalga oshishini tilab qolamiz insoniyat tarixidagi eng ulkan inson haqida gap ketganida nimalarni tasavvur qilasiz ayni paytda ekraningizda ko'rinayotgan bu shaxs robert odal bo'lgan robert bir ming to'qqiz yuz o'n sakkizinchi yilda tug'ilgan gipofeza tufayli u umri davomida o'sishdan to'xtamadi yigirma ikki yoshida qoniga infeksiya tushgani tufayli vafot etdi oyog'idagi yiring qonni zaharlagan edi o'shanda o'sha paytda u bir yuz to'qson to'qqiz kilogramm vaznga ega ge bo'lgan bo'yi esa ikki metru yetmish ikki santimetrni tashkil qilgan bu dunyodagi eng baland bo'y sifatida qayd qilingan muloyim fe'l atvori tufayli robert atrofdagilar bilan tez til topisha olardi aynan ushbu hislati tufayli uni xushfe'l gigant deb ham atashgan bir ming to'qqiz yuz o'ttizinchi yillarda u otasi bilan birga aqshning yarmini aylanib chiqqandi bunday bo'yli insonlarda gormonlar faoliyatining buzilishi yuz beradi robert yashagan davrlarda tibbiyot inson tanasining ushbu tizimiga ta'sir o'tkazishga ojiz edi bizning zamonimizdagi gigantlar esa o'sishni sekinlashtirish uchun maxsus da'vo kurslariga qatnaydilar aynan shu sababdan xushfe'l gigant rekordi ham yangilangani yo'q sulton kesen turkiyaning janubidagi katta bir oilada tug'ilgan uning uchta aka ukalari odatiy bo'yga ega faqat ugina ikki yuz ellik bir santimetr bo'yga ega qulochini yozganida esa uch metrni tashkil qiladi u zamonamizning eng ulkan insoni bo'lib qolmoqda yigirma sakkiz yoshida u ulkan operatsiyani boshdan kechiradi lazer yordamida uning organizmidan samadatrafin ishlab chiqaradigan gipofeza pufaygini olib tashlashadi fak ushbu garmonni me'yoridan ortiq ishlab chiqarganligi tufayli uning bo'yi o'sishdan to'xtamayotgan edi endi uning bo'yi o'sishdan to'xtadi ushbu ayol fantastik filmlar qahramonlarining o'zginasi ko'rishga tayyormisiz inson o'z tirnoqlarini shu darajada o'stira olishi rostmi diana armstron tirnoqlarini 20 yildan buyon o'stiradi va aynan ushbu ishi ginnes rekordlar kitobida qayd etilgan uning bosh barmog'idagi tirnog'ining uzunligi 140 yuz qirq santimetrni tashkil etadi diana tirnoqlarini o'zgacha ko'rinish yoki rekord o'rnatish ishtiyoqida o'stirmagan uning aytishicha farzandini yo'qotganidan keyin ayol chuqur depressiyaga tushib qolgan o'ziga kelgach o'sgan tirnoqlarini olishni istamagan va ularni o'stirishda davom etgan vaqt o'tgan sari nafaqat yaqinlari balki begonalar orasidan ham uni qo'llab quvvatlaydigan insonlar chiqqan har bir insonning barmoq izlari takrorlanmas bo'lgani kabi inson tilining izi ham takrorlanmas bo'lishini bilarmidingiz lekin bizning qahramonimiz tili bundanda g'aroyibroq uning ismi sharlin akina u o'zining noodatiy uzun tili bilan butun internet olamini portlatdi o'zining uzun tili bilan burniga teginish sharli uchun qiyinchilik tug'dirmaydi chunki u hech qanday qiyinchiliksiz tili bilan ko'zlarini ushlashi mumkin ushbu qobiliyatini namoyish etish maqsadida olgan videolari internet foydalanuvchilari tomonidan qizg'in ko'rib boriladi kimdir bundan hayratlansa yana kimdir shokka tushadi dunyodagi eng uzun til sohibasining tili to'qqiz butun yuzda yetmish santimetrni tashkil etishiga qaramay sharlin hech ikkilanmasdan uni ringga chaqirishi mumkin egiluvchanlik dahosi yoki fantastik egiluvchan yigit ushbu yigitni turlicha nomlash mumkin lekin uning qobiliyati takrorlanmasligicha qolaveradi jori skambela gobonlik bu yigitning o'z tanasini boshqarishi insonda hayrat uyg'otadi uning aytishicha egiluvchanlik unga berilgan tug'ma qobiliyat qo'shimcha mashg'ulotlar esa uni yanada egiluvchan bo'lishiga olib kelgan uning maxsus ustozi bo'lmagan yigitning aytishicha o'zidagi bu qobiliyatni jangari filmlar qahramonlariga taqlid qilish bilan rivojlantirgan natijada esa qoyil maqom jarining har bir bo'g'ini hech qanday qiyinchiliksiz o'z o'stagan tomonga buriladi internet sharofati bilan uning bu qobiliyati dunyoning ko'plab insonlar tomonidan sevib tomosha qilinadi Kori bernard A, bu yigit o'z videolari bilan millionlab insonlarni hayratga solgan u o'z videolarida tanasi yordamida banka mevalar va bir qancha buyumlarni siqib pachoqlaganini ko'rasiz ko'rib turganingizdek bu ishni u buyumni yelkalari orasiga qisgan holda amalga oshiradi bu yerda hech qanday kompyuter imkoniyati va sehrdan foydalanilmagan gap shundaki genetik nuqson tufayli kori umru suyagisiz tug'ildi bu esa unga boshqalar bajara olmaydigan tryuklarni bajarish imkonini berdi ushbu inson tarixi esa haqiqiy qahramonlik va kuchli irodaning kuchini namoyish etadi o'n to'qqiz yoshida parta sh mototsiklda avariyaga uchragani tufayli ikkala qo'lidan ayriladi bu esa uning avtopoyga sportiga nuqta qo'yishi kerak edi biroq yigit ortga chekinmadi u oyoqlari yordamida avtomobil boshqarib professional haydovchiga aylandi u xalqaro avtopoygachilar sertifikati sohibi mashhur blog muallifi va mashhur avto qatnashchisi ushbu yigit inson tanasining cheksiz qobiliyatga ega ekanligini namoyish etuvchi namuna uzun bo'yli qizlarning hayotini quvonchga to'ldiruvchi va ularning hayot tarzini yorituvchi ajoyib bloger uning bo'yi 201 yuz bir tashkil etadi uning aytishicha hayot bu katta qizlar ko'ngil yozadigan bolalar maydonchasi jemmi kittn dunyoda qutqarish komandasida ishlashi shart bo'lgan inson uning o'z qobiliyati qaysi payt qo'l kelishini bilmadiku lekin super qahramonlarga ishonuvchanlar uchun super qahramonu ko'rib turganingizdek u turli predmetlarni o'z ta'siri yordamida ushlab tura oladi shifokorlarning aytishicha uning terisi haddan ortiq kislorodga ega bu odatiy ko'rinishdan yigirma uch foiz ko'p degani bu esa silliq yuzali predmetlarni jimmining terisiga yopishib olishiga sabab bo'ladi uning <laughs> <laughs> terisi ba'zi narsalarni o'ziga so'rib oladi desak xato bo'lmaydi u o'zining ushbu qobiliyatidan maroq bilan foydalanadi shu bilan birga jemmi ko'ngilochar bayramlarni olib borishi bilan mashhur ushbu insonda esa og'ir kasallikdan so'ng oyoq muskullari distrafiyasi sodir bo'ldi bu polimilit virusi yuqqanda sodir bo'ladigan simptomlar ko'rinishi edi bu kasallikni yo'q qilish butunjahon sog'liqni saqlash tashkilotining eng katta muammosi bo'lib kelmoqda ushbu braziliyalik yigitning nigohini unutish mumkin emas tiyochiko brazil ko'p qirrali inson video o'yinlar sanoatida faoliyat olib boruvchi ushbu yigit baraban chalishni va dijеylik qilishni yoqtiradi bundan tashqari u ko'zlarini kosasidan bunchalik ko'p chiqara oladigan yagona inson uning rekordi o'n sakkiz butun yuzda yigirma millimetrni tashkil qilgan tiyoning aytishicha u ushbu qobiliyatini to'qqiz yoshida payqagan o'sha paytda bolakay yuzini burishtirishni yaxshi ko'rgan lekin hozirgi yoshida uning bu qobiliyati istagan joyida unga olqishlar olib beradi bu yigit sizu bizni boshi berk ko'chaga kiritib qo'yadi balki uni bu ishni qanday qilayotganini siz tushunarsiz zayn klark millionlab insonlarni hayratiga sazovor bo'lgan sportchi u professional kurashchi aralash kurash ustasi trener va mashhur bloger u ikki qo'lda harakatlanuvchi eng tez odam tituliga ega uning sportga qiziqishi universitetda tahsil olayotgan paytlarida boshlangan u talabalar orasida tashkil etiladigan musobaqalarda nogironlik aravachasida qatnashgan uning ushbu qiziqishi hayot tarziga aylandi va uni butun dunyoga mashhur qildi uning hayoti haqida hujjatli film suratga olindi bu qorin muskullarini boshqarish mashqlari qadimiy hind yogasi bilan bog'liq va u davolovchi xususiyatga ega ko'rinishidan ushbu qiz qadimiy san'atni butunlay o'zlashtirganga o'xshaydi mana bu erkakka e'tibor qiling uning ishlab chiqarishdagi faoliyati sizni hayratga solayotgandir lekin bugun biz siz bilan uning ish faoliyati haqida gaplashmoqchi emasmiz sizning qarshingizda yonoqlarini havo pufaklari kabi shishira oladigan inson turibdi oyoq kiyimlar do'konida muammoga duch kelishi mumkin bo'lgan insonga e'tibor qaratamiz odatiy oyoq izlariga qarang endi esa mana bu yigitning oyoqlariga nazar tashlang bu jeyson arlonda rodrigesning oyoqlari ushbu venesuelalik erkak dunyodagi eng uzun bo'yli insonlarning biri ikki ming o'n to'rtinchi yilda u ginnes rekordlar kitobiga eng ulkan tovonli inson sifatida qayd etilgan tovonining uzunligi qirq butun yuzda ellik to'rt santimetrni tashkil etgan bu esa fantastik ulkan razmerli oyoq kiyimni talab qiladi unga maxsus yetmish razmerli oyoq kiyim tikiladi uning bo'yi ham hayratlanarli ikki metru o'ttiz sakkiz santimetr bu endokrinologik buzilish tufayli yuzaga kelgan uning tanasida bo'yni o'stiradigan gormon miqdori baland go'zal tabassumi tufayli ushbu yigit tez tez televideniyaga taklif qilinadi va reklama roliklarda paydo bo'ladi uning orzusi esa oshpaz bo'lish uning oyoq kiyimi do'konidagi muammosidan esa georg vesl qutqardi